Assalomu alaykum hurmatli azizlar do'stlar. Biz Samarqand viloyati Bodirqon tumani, ya'ni Juma ot bozoridamiz. Ot bozorida bugun ikkita ot tushgan ekan. Endi Botirboni mahsulotlari bor. Shaxsan bir ma'lumot berib o'tamiz. Hurmatli do'stlar, bu Uzsport kanalimiz obuna bo'lib qo'ysangiz, ko'pkarlar hammasi mana shunda chiqadi. Kanalda yo'roqlashmaymiz. Uzsport kanalida faqat ko'pkari bo'ladi, xudo xolasa. Botirbonimizning mahsulotlari, Botir polvonni. Chirgilar, hammasi, jiganlar, hammasi haqida ma'lumot beradi. Javolar mana. Bu necha sotildi ot? Ot necha pul bo'ldi, Botir bo? 6 million 500 bo'ldi. Assalomu alaykum, Botir bo, yaxshimisiz? Borman, kayfiyatlaringiz zo'rmi? Yaxshi, rahmat. Endi 6.5 bo'ldi. 6.5, necha yashar ekan bu? Bir qatori bor. Ha, Muhammad aba. Muhammad emas. Bir qatori qanda bo'ladi edi. Ya, ayol ekan-ku deyman-da. Bu ayoli Muhammad. Botir bo. Ko'pchilik hozir mana shu narx-navolar bilan qiziqyapti. Bu yoqqa ot ko'pkari sezon ham boshlanyapti. Bir shaxta bir oldingizga keluvdik, bir ma'lumot bersangiz, yeganlar haqida, javonlar haqida. Ha, nima dedingiz? Narxlar haqida bir tanishtiring. Shuni nech pul deyapsiz? Juda ham chiroyli ekan. Ha, chiroyli. 150 bu. Hozirga ko'pkariga borib kelishlarga, nimalarga yaxshida. 150 ming so'm. 150 bu pastidagicha hozir ot ustiga yotqizganimiz. Bu endi bu bundan sal qalinroq. Aha. 13 bo'l. 170. Unisi 170 ekan. Bular qanchadan? Igardi usti mana akalar. Bu qancha? 70 ming u igardi qoplamasida. Buchi? Chirgi jonbalar 200 dan. Chirgi jonba 200 mi? Shu bu o'zi? Ha, yo'q, ma'lum. Mana shu turishi 200 ming so'm. Ha, 200 ming so'm. Yana ham kelishtiramiz. Ha. 200 ming so'm aytilyapti. Bular qanchadan ekan? Unganik. Unganik. 60, 70 kelishtirib beraman mana. Ayillar 50 dan. Ayillar 50 dan. Ha, ayillar 50. Aha. Bu katta uramma bu o'yinni oldim mana zangi nima qilib chiqadi. Bular 200 ming so'm. 200 ming so'mdan, ha? Nima? Katta buni qarang. Bu oldi mana uraydi. Mana bu yerda zangi deyilar, zangi. Igardi joyi, zangilar, ha, hammasi chiqib turadi. Igardi ustidan ham javob. Ustidan ham javob nima qilib ko'rasiz? Mana bu bovu mana tayidan otni ayil tayidan ham baylab nima qilib turasiz? Mana akratni bo'lib turar ekan-da. Ha, igardi ustidan. Igardi ovib turmaysiz-da. Igardi ovib ketmaydi. Qolib ketaveradi. Qoyil, bular necha pul ekan? Bular 200, biltirg'i narx. 200 ming so'm ekan, o'tgan yilgi narx ekan mana akalar. Endi yana borsam endi yangi anovlardan chiqartirib kelaveraman-da. Bular qanchadan yeganlar? Bu jiganlar. Jigan 150, mana qizili 200. Ha, bu joma ayil 60 ming so'm. Bular ham 60 ming so'm. Nuqta 50. Shunday. Kurva 50. Botir bo, egarlar qanchadan bo'lyapti? Egarlar bu yilda hali jizzaq borganim yo'q. Bu yil endi jizzaq mana kiyyapti-yu, borib nimasiga qarab olish kerak-da uni egarni. Yaxshi sifati. Yaxshi sifati edi. Otni qopqog'ini urmaydiganidan olish kerak. Botir bo, endi misol chet viloyatlardan, tumanlardan bizni kuzatayotganlar bor-da. Ashular endi egarga bir xil otga endi qiziqayotganlari ham bor. Egarni qanaqasidan olish kerak? Siz qanday maslahat berasiz ularga? Egarni endi qandaydan deb bilib bo'lmaysiz uni. Aha. Otga qo'yib ko'rmasangiz qiyin. Ha, qiyin. Uni razmiriga qarab bir xil, lekin mana shu nimasiga qarab bilib bir xil eski odamlar birdan biladi. Shunday ko'radi, otga tushadimi? Qopqog'i uradi, urmaydi. Shunisini bilib darrov biladi. Endi qopqog'i uradigani otga moslashmaydi, kichkinaroq bo'ladi. Qovurg'ani ustini bosqandan keyin ot urmaydi. Chopqonni orasida bitta pitroq bo'lsa qancha nima qilamiz? To'g'ri. To'g'ri. Bu
Gövle açıp dursa, basmasa o kılakka var uğrağı. Hayır. Batır bu, ben şurayla spot için sizge katta gör Ahmet. Rahmet. Çerçemen. Telefon rakamımız bitti, izlat edin. Telefon rakam. Telefon rakamını 91 lik kodu bilen. 522 34 01. Batır bu, şimdi köpçülük tuy kılışıga toy soru yaptı, otlar soru yaptı da. Şunlarga imkanı var mı? Top bir işte. Ha? Alacı var ha? Dostlar maş ekranda rakamlarga, yani aytilgan rakamlarga bemalol murojaat qilamiz. Sizlarga toy, ot kerak bo'ladigan bo'lsa, Botir bobomizga bog'lanamiz. Mana shunaqangi egarlar va javolar nima kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasini Botir bobomizdan topamiz. Botir bob charchamang, omon bo'ling. İşte odam aytib ketdi, toy bor. Oluvchi bo'lsa, ot bor dedi. Aha. Ya o'zingiz olasizmi? Olasiz, sotib berasizmi dedi. Endi qay boradi? Aytaman, piyani. Yaxshi bo'ldi. Botir bob, mana shu toylar necha pul bo'lyapti shu kechagingiz? Toyda 3 millionga bermayapti. 3 millionga yo'q, savdolari bo'lyapti ekan. 3 millionga bermayapti. Urg'ochim endi bu? Urg'och toy. Toy, urg'och toy ekan. 3 millionga yo'q ekan. Botir bob, rahmat sizga, charchamang. Omon bo'ling. Xo'p. Savdosi bo'lyapti. Necha bo'ldi, polvon? Neçe buldu? Tur yarım, soda bul yaptı. Tur yarım öyle geç. Oldu gel yok, hürmet kıldınız. Zaten o ahırda çorbanızı. Ne gerek edin? Hoş, hoş. Hoş demen yendi. Hoş demen verin. Verin. Parvan ne buldu? Ne buldu? 42 oldu. 42. Turmula 200 ga sotildi mana shu toy.